Assalomu alaykum. Uzurimda ming borim. Men mana shu stolda o'tirgandim. Shu ikkita shashliklardan berib turolmaysizlarmi? Men ham zakaz berganman. Meniki kelsin, sraz joyiga qo'yib qo'yaman. Ha, noto'g'ri tushunmanglar bu. Jigar bilan bitta kuskovoy bering. Bo'ldi, meniki kelsin, sraz joyiga qaytaraman. Mayli, rahmat ukalar. Bezovta qildim sizlarnikini ham. Aka, shu katta shashligi ham bormi shampurni? Bundan ham ikkita zakaz bergandim. Shu bitta qiyma bilan bitta kuskovoyni berib turinglar. Men qaytaraman. Nondan ham ber, bersa chaqqon-chaqqon ber. Ber nonni ya. Ha, olib kelib beraman, faqat noto'g'ri tushunmanglar. Akalar, xijolatda vijdonim shu ikkita olat somsangizdan berib tura olmaysizlarmi? Men zakaz berganman, shunday kelishimda sraz beraman. Faqat mana u tilanchi bir narsa deb o'ylamanglar endi. Qaysidan? Yo'q, men shirindan yeyman, achchiq yemayman. Bo'ldi, mana sousni ham olay. Voy, nima bo'ldi biz zakaz, ey? Odam xijolat qilyapsizlar, tezlashtiringlar, qizlar. Akalar, shu kattalik bo'lmasa bitta kompotinglardan berasizlarmi? Men zakaz berganman, qaytaraman. Ha, keling. Iloji bo'lsa o'zinglar olib kelib qo'yinglar, men somsa yeyotgan. Aka, zakaz berganmidingiz ish qilib? Sen nima qilyapsan? Ishonmayapsanmi? Aytyapman-da. Unda qo'yib ket. Qorincha to'yda. Nima bu ahvol? 1 soat bo'ldi zakaz berganimga, hali ham olib kelib bermading. Вообще бесплатно. Sanlar odam ajratyapsanlar. Вообще to'lamayman, men ketdim. Ya aka, bizning shashlik nima bo'ldi? Shashliging ko'nglimga sig'yaptimi? Minnatchi. Men ketdim, zakazni atmay qildi mana shu. Yo'q, qiz. Mani qizcham bo'lib tura olmaysanmi? O'zimning qizim bor. Hozir kelib qoladi. 1 soatga qizcham bo'libdi. Bo'ri qo'l, jindi. Qarang. Bekorga aytishmagan ekanda mashoyixlar. Не выходит кошка сонница деньги не. Ya aka, ishlamayamiz bugun. Bugun dam olish kuni, olavering. Toqqa chiqamizmi bugun? Ha, bugun toqqa boramiz. امشب جو زیبا شده ای لایق دل